Короче, mana bolalar, mana man keldim. Mana. Daladaman, mana daladaman. Ko'rib turibsizlar. Mana moshina, mana xuyoyini man deyishdi. Bir o'zim kelganim, mana sizlarga ko'rsatib berdim, bo'yni ham qasam ichdim. Mana. E, bu kel, ey, erkak, мужик. E, qo'ttaq, bu kel. Mana. Mana moshina bilan endi xuyoman deb chiqmay sikib qo'yganim, просто trassadan chiqsin deyapman-da, mana chekkaga, dalaga. Ishongani bo'lsa, mana kelsin. Ey, kel, menga qara, ishonganing bilan kel. Ey. Yaqinroq kel. Kel, nima qo'rqasan? Nima tosh olgansan, ey, qo'ttaq? Ey, qo'ttaq, nima tosh olgansan deyapman. Ey, yaqinroq kel, bunday мужик ka o'xshab, ey. Ke, ey. A, kel. Tasha, ey, мужик. Hech nima yo'q, ey, qo'lga hech nima yo'q, kel. Ey, ko'tingga siskaman men seni, qo'ttag'im, ishonganing bilan, ey. Qo'ttog'ni qaranglar. Qaranglar, kelmayapti. Короче, mana yerga bolalar, mana ko'rs. Mana Litok qizini oldiga mana hech kim yo'q menga, o'rmonga turibman. Mana bu qo'tag'im trassaga turib olgan. Odam bor deyapti. Mana xudo ursin, agar hech kim yo'q bolalar, mana. Ey, qo'ttaq! Ey, мужик! Qo'l hech nima yo'q qo'lga, hech nima yo'q. Qanaqa xanjar, ey, yiba, nimalar deyapsan? Ke! Ey, ey, toshingga ishonma, ey, qo'tag'im. Ke! Ana qo'taq Diltoq qizing, ana Diltoq qizni oldiga odam ham turibdi senga. Hech kim yo'q bu yerga. Ey, men Surxondaryodan keldim, ey, qo'tag'im, bir o'zimman, o'rma, kel mana, kir. Chaqir ana ularni ham kirsin, ey, aql etsa, qo'tag'im. Menga qara, ey, toshini, ey. Menga qara, ey, menga qara, qot. Hop, hop. Yo'q, hech nima, yo'q. Yo'q, hech kim yo'q, ey, qotag'i, mana uningga aytsan ikkitang, ey, kelsin, chaqir, 3 ga 1 mana, 3 ga 1. Hech kim yo'q bu yerga. E? E, qo'tag'im.